Aldovning turi ko'p. Bitta raqam yoki harfning o'zgarishi ham hamma joyni ag'dar to'ntar qilib yuborishi mumkin. Farg'onadagi vaziyat bunga misol bo'lishi mumkin. Xilakor Cobalt avtomobili haydovchisi avtomobildagi davlat raqami 1 sonini 9 raqamiga aylantirib olganligi aniqlandi. U qoida buzarlik qilavergan, jarima boshqasiga borib turgan. Siz tasvirlarda ko'rayotgan mazkur qoida buzarlik uchun chiqarilgan qarorda go'yoki texnik xatolikka yo'l qo'yilgandik. Ya'ni davlat raqam belgisi Kia Bongo rusumli transport vositasiga tegishli, ammo olingan fotosuratda esa Cobalt avtomobili aks etgan. Ko'pchilikni hayratga soluvchi mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan surishtiruvlar natijasida bu qasddan sodir etilganligi, ya'ni haydovchi tomonidan davlat raqam belgisidagi bir soni 9 raqami bilan o'zgartirilganligi ma'lum bo'ldi. Qirg'iziston fuqarosi o'rtog'im Zamirbek o'rtog'imdan mana shu Qirg'iziston Respublikasi davlat raqami kesilgan raqamlaridan olib kelib bergan edi. 5-yanvar kuni soat 10:00 o'zimi 40H651Z davlat raqamli Cobalt'imni birini ustiga 9 qilib qo'yib harakatlandim. Boshqa fuqaro qilmagan ishi uchun jarimaga tortilishi mumkinligini tushunib yetdim. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasida davlat raqam belgisi yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini, xuddi shuningdek, davlat raqam belgisi aynan shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'lishi ta'kidlangan. Xalqimizda kasalni yashirsang istimasi oshkor qiladi degan naql bor. Ushbu Cobalt haydovchisining ham o'z qilmishini yashirish maqsadida qilgan harakatlari foyda bermadi. Bu orqali biz sizga yurtimizda qonun ustuvor, jazo esa muqarrar ekanligini eslatib o'tmoqchimiz. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Markaziy studiya uchun Farg'onadan.